O'zimiz kimligimizni bilaylik. Mo'min degani nima degani? Mo'min so'zi amin, aman, amonlik so'zidan olingan. Allohga iymon keltirib, Allohni demak turli jazolaridan omonda qoladi. Mo'min degani inson, ya'niki omonlik insoni. Boshqalarga omonlik bergan inson. Undan boshqalarga yomonlik yetmaydi degani. Arablarda yuvosh tuyani amun deyiladi. Birovni tepmaydi, boshqa qilmaydi, juda ham birovga zarar yetkazmaydigan nihoyatda demak yaxshi bir hayvon ma'nosida. Mo'min inson ana o'sha. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarining hadislaridan birida mo'minni ta'riflab, mo'min odamlar undan nafsini va molini omonda bo'lishiga ishongan shaxsdir deganlar. Mo'min shaxs kim desa, odamlar hammasi bu mo'min. Mani jonimga ham zarar yetkazmaydi, molimga ham zarar yetkazmaydi, chunki bu mo'min deydi. Ana mo'minlik sharafi shu. Na jamodat, jonsiz narsalar olamiga, na hayvonot, na insoniyat olamiga zarar yetkazmaydigan, omonda bo'ladigan inson mo'min inson. Musulmoncha. Musulmon shu. Musulmon islomdan olingan. Taslim bo'luvchi inson degani. Allohning amriga taslim bo'luvchi. Islomning ma'nosi bittasi tinchlik, ikkinchisi salomatlik. Bizi dinimiz tinchlik salomatlik dini. Biz musulmonmiz, biz tinchlik salomatlik insonimiz. Bizdan faqat tinchlik chiqadi, bizdan faqat salomatlik chiqadi. Ya malikal mulkil